Bizada лот ham. Korobkaga ish beraydi. Sergeli ustasi bor. Yo'qmi? Bozor konteynerda. Nima ketganini oldin tepasini ochib bilasiz. Nima ketganini bo'lsa aytadi. Shu nima запчасть kerak bo'lsa, bozor ichidan olaverasiz. Qalaysiz? Taxminan qanchaga bitadi mana shu ish haqini ayting. Aka, mana sizga o'xshagan oddiy odamman. Hop. Yo'q, bu narsani hech kim aytolmaydi. Bu narsa ketgan yo ketmaganmi. Втулка si ketgan deyapti hozir. Фрикцион kuygan bo'lishi mumkin. Ochganda bilinadi. Ichidan nasosi bor, moy nasosi ketgan bo'lishi mumkin. Ochganda bilinadi. Ochganda bilinadi. Ochmasdan turib, точно shundan hech kim aytolmaydi, aka. U aytyapti-yu. Bo'ldi. Menga втулка qo'ydiring. Qolgan запчасть qo'shilsa, hech narsa qilinmaydi. Ha, Shunday yuboriladi? O'sha в сборе korobkani yechadida.